Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldim-da. Tushkunlikka tushmadim. Hali hayot oldinda. Jon geldinle yoldirma. Yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda. Yorsiz qoldirdilar mi? Yorsiz qoldirdilar mi? Ojiz qoldirdilar mi? Hali hayot oldinda. Alo. Alo, eshitdimi? Oyi. Yaxshimisiz? Sulton, senmisan? Ha, menman. Ovozini qizi bilan Mirzani qanaqa aloqasi bor? Shu, Mirza xizmatkor edi. Negina bo'lsa, xo'jayinning qizi. Xo'jayin dema. Yo nima? O'sha xo'jayinni sog'inib qoldim, ha? Tushunmadim, dada. Nima siz ota-onasi yaxshi insonlar ekan deb bitta-yu bitta qizingizni qo'shqo'llab berib yuborasizmi? Nargiza yigitni yaxshi tanirkan. Xullas ikkalasini bir-biriga ko'ngli bor ekan. Nima? Ko'ngil qo'yibdi? Kim o'zi u dada? Nimalar bo'lyapti o'zi? Tushuntirsanglar-chi mundoq? Xullas negina. Bu yog'iga ochiqchasiga jang boshlandi. Endi yana nima qilib meni o'g'lim atrofida o'ralashib yuribsan? Otabeki, noto'g'ri tushundingiz. Men o'g'lingizni atrofida o'ralashganim yo'q. O'chir. Nima? Biror aybing bormi seni? Iltimos. Otabeki, og'zingizga qarab gapiring. Bunda yo'qol bu yerdan. Ikkinchi o'g'lim atrofida o'ralashganingni ko'rmay. Yuzsiz. Xullas, biz tupikka kirdik. Nega? Yer teshardini dastidan kundan kunga yerni tagiga kirib ketyapmiz. Men oilamni oldiga bormaganimga 3 hafta bo'ldi. Nima qilish kerak? Hech qanaqa divizion ham qabul bo'lmayapti. Soqta tugadi desa ham bo'laveradi. Qancha kerak? Seni puling bizga kerak emas. Axir biz bir jamoamiz-ku. Shu xislating senga otingda unutib qolgan. Oting ham hech kimdan hech qachon pul ayamagan. Unda olinglar. Yo'q. Olamaymiz. To'g'ri, biz bir jamoamiz. Lekin pul jamoaniki bo'lish kerak. Kimniki durmas. Maqsadimizga tezroq erishishimiz kerak. Bunaqa o'ylab o'tiraversak, hamma narsadan quruq qolamiz. Онлайн доставка? О, зор фикер. Нимани доставка қиламиз? Бахтни. Биз бутун шаҳар бўйлаб бахт улашамиз. Хўп, тушунтириб бироқ гапиринг. Бу Арслон акан гапирмаётгандан бери фикрлаш кучайиб кетди. Ҳозирлашдим ака.
Nigina. Biz hozir ko'chaga chiqmasdan mana shu yerda o'tirib onlayn dastavka qilishimiz mumkin. O'shanda jamoani tezroq kuchaytirib olamiz. Va yurtdoshlarga qarshi kurasha oladigan darajaga chiqa olamiz. Xo'p, nima o'sha dastavka? Dori. Yo'q. Men bu ishni qilmayman. Hech qachon. Sen bu ishni qilishing shart emas. Shunchaki tomosha qilsang bo'ldi. Yo'q. Yo'q. Aka, to'g'ri o'ylabsan. Menimcha bundan boshqa choramiz yo'q. Assalomu alaykum, xo'jay. Assalomu alaykum, xo'jay. Qani chuvrindir? Ali. Xo'jayim qidiryapti. Sen gapir. Xo'jayin, qidiryapmiz. Bittasini o'ldirdik. Men senga uchalasini ham degandim. Mana u qizni nima qilding? Dastavka qo'yaman, xo'jayin. Dastavkaga. Xullas, gapimni yaxshilab eshit. Bu yog'iga o'zing yigitlaring bilan mana uchalasini topasan. Menga Arslon, tiriklayin holda kerak. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Ovozni qizi bilan. Ana u baqlajoning menga kerak emas. Xo'p. Javlon, qasillashma. Bu gunoh topasan. Xo'p, xo'jayin. Bo'lmasa, bu joyni ham bo'shatib qo'yasan. Bajaraman, xo'jayin. Tushundim. Bizga tekani bugundan. Shodmonga topshiraman. U yaqinda kelgan bo'lsa ham sendan ko'ra yaxshiroq ishlayapti. Rahmat, xo'jayin. Kiring. Ustoz chaqiryaptilar seni. Ha, sobla. To'xta. Ke. Ishlarim bor edi mening. Bandman, borishim kerak. O'rtoq, keyin bir og'iz gaplashib olaylik. Ko'p vaqtingni olmayman. Nima gap? Gapi. O'zingda nima gaplar? Nimagadir o'zgarib qolgansan. Anu kuni ertalab ko'rishamiz desam, qo'lim ham qop ketdi. Bugun beganaga o'xshab eshin taqillatib kiryapsan. Tejlim o'zi? Nimadir bo'ldimi? Yo'q, keyin unda ochiqchasiga gaplashaylik. Mayli, men qarshi emasman. Nima gap? Gapir. Qomol bilan nima haqida garov o'ynadi? Qanaqa garov? U bilan hech qanaqa garov o'ynamaganmi? Bu gap qayerdan olding? Yolg'on gapirma, Davron. Menga qara, nega yolg'on gapiraman? O'zi biz Komol bilan ikki og'iz ham muomalada gaplasha olmasak, u bilan qanaqasiga garov bog'lashim mumkin? Aniqmi? Aniq. Sen aldiymanmi, nima menga ishonmayapsanmi? Yo'q, ishondim. Endi tezroq bor, ustoz seni zudlik bilan yetib kelsin dedilar. Bo'ldi, hozir chiqaman. Men ketdim. Xo'p.
O'rto, nimaga chaqiribdilar? Borsang bilasan, o'zlaridan so'raysan. Yaxshi. Qani, ichkariga kir, ichkarida gaplashamiz. Kiraver. Ustoz, chaqirtirganmi deysiz? Chaqirtiruvdim. Qani, yaqinroq kechi. Labay ustoz, eshitaman. Men senga bergan topshiriq esingdan chiqib qopti shekilli. Qaysi topshiriqni aytibsiz, ustoz? A, Nasiba Yo'ldoshovani holati bo'yicha bo'lsa, men bergan topshiriq hatto esingda ham yo'q. Men senga kamolni tekshirgin degandim. Uzr ustoz, esimdan chiqib qopti. Uzr so'rama, yosh bolaga o'xshab. Undan ko'ra uzr so'ramaydigan ish qil. Men senga bu gapni 1000 marta aytganman. Tushundim ustoz. Bugun da qolmaydi. Hoziroq tekshirgin. Menga darhol javobini aytasan. Xo'p. Xo'p bo'ladi ustoz. Endi boraver. Xo'p. Bu hol boshqa umuman qaytarilmaydi. Sizga va'da beraman. Yaxshi. Alo. Alo, assalomu alaykum. Bu men, Davronman. Ha, Davron aka. Tanidim, eshitaman. Men sizlarga dori buyurtma qilgandim. Hop. 3 kun bo'ldi. Nimaga hali ham olib berishmadi? Davron aka, siz buyurtma qilgan dori bugun keladi. Kelishi bilan yetkazib beramiz. Soat nechida keladi? Menga aniq vaqt kerak. Bilmadim aka, ish vaqti endi boshlandi-ku. 11-12 laga kelib qolishi mumkin. Xullas, meni gapimni yaxshilab eshiting. Agar 1 soatda olib berishmasa, men u dorini olmayman. Bu nima deganingiz? Biz nima qilamiz u dorini siz olmasangiz? Hozir hech kim buyurtma bermayapti u doriga. Hech qaysi doktorxona yozmayapti u dorini. U yog'i sizning muammoyingiz. U sancha vaqtida olib kelish kerak. Unaqa deme, dorini ke kelishildi-ku, olib borib beramiz xudo xolisa. Xullas, oxiri gapimni eshiting. Xo'p. Super soatda ichida olib kelsa, olaman. Bo'lmasa olmayman. Bo'ldi aka, harakat qilamiz. Zolixa. Men sen bilan hazillashmayapman. Endi sen bilan men bir xil holatamiz. Komolikka qo'ysizchi. Siz bilan men holatimiz boshqa-boshqa. Sizniki vaqtinchalik. Bitta ehtimoldan keyin o'tib ketadi. Meni oyoqlarim kelsa faqat operatsiya yordam beradi. O'yin bo'lsa 100% ishonch bilan aytarli darajada emas. Soliha. Men qanday bo'lsang, shundayligicha sevaman. Menga yurishing, turishing, umuman hech narsani qizig'i yo'q. Men xuddi sendayman hozir. Yoki nima? Men shunday ahvolda bo'lsam, seni menga bo'lgan munosabating o'zgaradimi?
o'lgarmaydi. Nega unaqa deysiz? Men ham qanday bo'lsangiz, shundayligizcha. Bilaman, Soliha, bilaman. Endi hammasini yangitdan boshlaymiz. Komilika. Baribir tekshiruvlardan bosh tortishga qarshiman. Assalomu alaykum, Davron aka. Va alaykum assalom. Soliha, yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshimisiz, doktor aka? Yaxshimisiz. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Qiziq savol bo'ldi, doktor aka. Nima qilardik? Gaplashib o'tiramiz har doimgidek. Yonim mumkin emasmi? Soliha meni bemorim. Hozir muolaja vaqti bo'lib qoldi. Yo'q, qo'llarim nima bo'ldi? Shunaqami? Tushunarli. O'zingiz nega kirgandingiz, doktor aka? Men xabar olgan kelgandim. Aytgancha, bugun sizni tekshirib ko'ramiz. Meni tekshirib nima qilasiz? Menda hozir hammasi joyida. Komil aka? Yo'q. Davronniki to'ray ketdilar. Oxirgi paytda oyoqlaringizda o'zgarishlar bor. Tekshirtirib ko'rsangiz, ziyon to'ymaydi. Polisiya Davronniki bu borada eng ishonchli odam. Soliha. Shart emas dedim-ku. Meni hammasi joyida. Xolasing raqsga tushib berishim mumkin. Ishonmaysan-a? Mana qara. Qara. Mana. Kuk-kuk. Komolika, ana ko'rdingizmi? O'tib ketadi. Hammasi joyida. Ha. Siz tekshirishni ustoz menga topshirdi. Davron aka. Komolika, meni yoshli tekshiring. Iltimos. Xo'p. Siz xavotir olmang. Mayli bo'lmasam, xaliroq kirarman. Xo'p. Komil aka. Qaysirlik qilmasangiz-chi endi? Soliha. Senga hammasi joyda dedim-ku. Menga qara. Nima qilamiz? Pastga tushamiz maylangani. Mayli. Bu boshqa gap. Jinchilaymi? Tinchlik. Menga qara, Sodir. Sen Kamol bilan nimalarni burchak-burchakda gaplashib yuribsan? Gapingga tushunmadim, Davron. Bu gapingdan nima demoqchisan? Sodir. Oxirgi payt o'zgarib qolgansan. Nima, sen menga do'stmisan o'zi? To'xta, to'xta, to'xta. Nima? Burning qonayapti yana. Menga qara, Davron. Nimalar bo'lyapti o'zi? Hech narsa bo'layotgani yo'q. Hech narsa bo'lmayapti? Ya baraka topgur. Burnam o'zidan o'zi qonib yurganmi? Qani? Te, ol qo'lingni. Davron? Алло.
Alo, Nargiza yaxshimisan? Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. O'zing qalaysan? Yaxshi, aka, rahmat. Namuncha ko'rmay ketdingiz. Qachon qaytasiz? Ishlaringiz bitib qoldimi o'zi? Ish? Ha, dadam aytdilar-ku, yangi ish boshlabsiz. A bunaqa yangi ish boshlaganingizdan keyin singlingizdan xabar olmay qo'yasiz, deya. Ha, ish boshlaganman. Ha. Biznes qilib dadamga biroz yordam bersammi degandim. Rahmat singlim. Juda ham yaxshi ish bo'pti aka. Dadamdan yangilikni eshitdim. Voy, uyaltirmang. Men ham sen uchun xursandman singlim. Rahmat aka. Menga qara. Kim o'zi u bola? Sen uni yaqindan yaxshi bilasanmi o'zi? Ha, bilaman. Yaxshisi menga raqamini tashlab qo'y. Xo'p. O'zim bir gaplashib ko'raman. Nega uyalasan? Bu umr savdosi Nargiza. Xo'p. Dadamga ma'qul bo'pti. Sen yo'q demabsan. O'z qolibdan ko'chibdi. Lekin baribir kel, men bir og'iz gaplashib ko'ray, bo'ldi. Xo'p, aka, xo'p. Bo'pti. Mayli. Yaxshi o'tir. Bo'pti. Faqat raqamini tashlab qo'yish esingdan chiqmasin. Xo'p, mayli. O'zing ehtiyot qil. Xo'p, kutaman. Axtiyorjon. Labbay aka. Xavotir olmang. Yo'q, aka, hammasi joyida. Aytdim-ku, bugun oq Kamolni tekshirib, nima muammo bo'layotgan bo'lsa, yaxshilab davolaymiz. Ha, bor bo'ling aka. Xudo xohlasa ko'rmagandek bo'lib ketadi. Rahmat sizga, Shavkat aka. O'ziga telefon qilib tushunmayapman. Shundan xavotirlanib, nima bo'ldi ekan deb sizga qo'ng'iroq qilgandim, aka. Ha, endi yoshlarni bilasiz-ku. Ularda yaqinlariga xabar berib qo'yish, ulardan xabar olish degan tushunchalar kamayib ketgan. Ha, shunaqa aka. O'zi jim bo'lib ketadigan odati bor shunaqa Kamolni. Siz xavotir olmang, Baxtiyor. Bugun tekshirib ko'raylik-chi. Aha. Keyin sizga xabar beraman. Xo'p aka, rahmat sizga. Xo'p, Baxtiyorjon. Xo'p, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Omon bo'ling. Rahmat. Kiring. Mumkin ustoz. Kel, sabr, o'tir. Nima gap, tinchlikmi? Ustoz, sizda bir iltimosim bor edi. Xo'sh, qanaqa iltimos ekan? Agar yo'q demasiz, shu Kamol analiz topshirishlarida men ham qatnashsam degandim. Nega? Tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Shunchaki, men ham agar qo'limdan kelsa, Davron do'stimga yordam bersam degandim.
qo'lingdan kelishiga hech ham shubham yo'q, Sobir. Lekin seni o'zingni ishlaring ham bor. Buni o'zing yaxshi bilasan. Ustoz, agar yo'q demasiz, men o'zimning ishimga ham bu ishni qilishga ham ulgurardim. Alo. Alo. Aka, assalomu alaykum. Men dorini olib kelgandim. Qayerga chiqish kerak? Yo'q, hech qayerga chiqish kerak emas. Men o'zim chiqaman. Hovlidamisiz? Ha, hovlidaman, aka. Hozir. Xo'p. Xo'p, mayli. Sobir, o'zi mendan hech narsani yashirmayapsizlarmi? Ha, yo'q, ey ustoz. Sizdan nimani ham yashirardik? Yaxshi. Mayli, unda agar ishlaring qop ketmasa, men roziman. Rahmat, ustoz. Rahmat. Yaxshi ishlay. Sen bu yerda nima qilyapsan? G'alati savol bo'ldi-yu. Ustoz chaqirtirgan edilar, shunga keluvdim. Ha. Bo'pti, sen bilan hali gaplashamiz. Nimani? Nimani yashirayotgan bo'lsang o'shani. Aka, sizgamidi? Dorini siz olib kelganmidingiz? Ha, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Topsiladi. Ha, aka, amalladik. Ro'yxatdan chiqqaniga mancha bo'ldi. Nega gap yo'q? Rahmat. Pul berasizmi aka? Ha, mana. Esimdan chiqdi o'zi. Ha, mayli, sog' bo'ling aka. Xo'p. Ajoyib-a? Ha, nimasini aytasiz? Ayniqsa-chi, men yoz faslini juda ham yaxshi ko'raman. Chunki hormanglar. Ye. Doktor aka, chekkani chiqqanmidingiz deyman. Ha, yo'q. Xonangizga kirsam, yo'q ekansiz. Ha, biz Soliha bilan toza havoga chiqqandik. Nimaga bo'lsa, tinchlikmidi? Sizni tekshirishim kerak. Shunga chaqirtirgandim. Nega yaxshi bo'lardi? Meni ham kirsam maylimi? Nima deysiz, Davron aka? Nima desam ekan? Odatda buna qilishga ruxsat berishmaydi. Klinikamiz qonun-qoidalariga to'g'ri kelmaydi. Ha, to'g'ri, Soliha. Men o'zim kirib chiqaman. Mayli. Tanishib olishni bilasiz ekan-da. Shunaqaroq. Xafa bo'lmaysiz. Mayli, doktor aka, bo'lmasam men biroz turib kiraman, bo'ladimi? Mayli, kirarsiz unda.
Komol aka, sizdan bir narsa so'rasam aylimi? Bemalol, so'rayver. Nima gap? Doron aka bilan o'rta yildan nimadir o'tganmi? Nega unaqa deyapsan? Nimadir o'tganga o'xshayaptimi? Bilmadim. Negadir o'rta yildi birdama bordi. Qarashlaringiz boshqacha. Gaplari ham qanaqadir sirli. Tinchlik mishkir. Tinchlik so'raha. Hammasi joyida. Bilmadim. Negadir shubhali. Davrani kim oxirgi paytda ancha o'zgarib qolgan. Tushunmadim, o'zgarib qolgan? Ya'ni qaysi ma'noda? Bilmasan. Oldinlari juda ham ochiq gaplashardilar. Oxirgi paytda biroz sirli bo'lib qolganlar. Soliha, balki senga shunaqa tuyulayotgandir. E'tibor qilma. Bilasan, bularni ham to'g'ri tushunish kerak. Doktorlarning ishi ham oson emas. Ularning oldiga har xil odam o'zini muammosi bilan keladi. Tushunaman. Menga qara, o'zi nega do'ron bilan qiziqib qolding? Ha, o'zim shunchaki. Tushunarli. Komol aka. Yana bir narsa so'rasam maylimi? So'ra. Bu haqida oldin hech qachon hech kimga aytmaganman. Xo'sh. Menga biroz qiyin bo'lsa ham, negadir sizga aytib kechazim qildim. Xo'sh, nima gap? Komol aka. Men bir nokiroq qizman. Lekin menga bo'lgan mehringiz, e'tiboringiz, iliq munosabatingiz men uchun juda ham qadrli. Atrofimda g'amxo'rlik qiladigan insonlar juda ham ko'p. Boshida qarindoshlarim menga ko'p qarashdi. Chunki akam kichkinaligimda juda ko'p ishlardilar. Men yaqin qarindoshlarim bilan yolg'iz qolardim. Ular menga ko'p mehribonchilik qilishardi. Sekin-sekin meni tuzalmasligimni bilib, oxiri menda zerikishdi. Men ularga ortiqchalik qildim. Demoqchimanki, agar men o'zimni bemalol eplab ketolmaydigan bo'lib, sog'ayib ketmasam, bir kun siz ham menda zerikib... Soliha. Menga qara. Ko'zlarimga yaxshilab qara. Va shu gapni hech qachon esingdan chiqarma. Sen tuzalmay ketadigan bo'lsang ham, hech qachon tashlab ketmayman. Butun umr yoningda bo'laman. Shu gapim hech qachon esingdan chiqmasin. Tushundingmi? Ha. Boshqa bunaqa gaplaringni gapirma. Xo'pmi? Alo. Oyi, yaxshimisiz? Yaxshimisan, qizim? Qayerlardasan? Oyjon, men ishda edim. Ha. Tinchlikmi uyda? Tinchlik emas. Bu nima deganingiz? Nima bo'ldi? 2 kun o'tib, notanish yigit seni so'rab keldi. Kimi bo'lasizlar desan, do'sti bo'laman dedi. Ko'zlaridan bilinib turgandi. Ular senga hech qanaqangi do'st emasdi, qizim. Tushunarli. Onasiz xavotir olmang. Balki chetda o'qigan biror bir tanishim bo'lsa kerak. Hozir qayerdasan? Men hozircha ishdaman. Ha, mayli, tinch bo'lsang bo'pti, qizim. Ha. Iloji bo'lsa endi umuman darvozani mendan boshqa hech kimga ochmang, oyi. Bu nima degani? Tinchlikmi o'zi, qizim? Tinchlik, tinchlik. Tinchlik bo'lsa bo'pti, qizim. Mayli. Mayli, mayli, ona. Yaxshi o'tiring. Xabarlashamiz. Nimadir bo'lsa, darhol menga qo'ng'iroq qiling. Albatta.
Xo'p. O'zingni ehtiyot qil. Ularni odamlar biznikiga borishibdi. Meni so'rashibdi. Vaziyat qaltis. Sen ham biz bilan tunu kun shu yerda bo'lishing kerak. Onamchi? Men yerda sharni juda yaxshi bilaman. U seni oningga tegmaydi. Bu nima deganingiz? Tegadi, tegmaydi. Buni biz bilmasdan turib bu yerda o'tirishimiz noto'g'ri. Men yerda sharni yaxshi bilaman. Bu onangga tegmaydi. Tekkanda bugun tekkan bo'ladi. Seni topolmasa aniq tegadi. Men hoziroq onam uydan olib chiqib ketishim kerak. Shoshilma. Hozir ular uchun ayni o'ljasan. Nigina meni eshit. Biz senga yordam beramiz. Faqat tunda, xo'p? Meni yana bitta yaxshi ishonchli joyim bor. O'tir. Kelishdikmi? Kelishdik. Mana bu boshqa gap. Davron, sen oddiy usulda ishlayapsan. Menga o'rgatma Sobir. Nima qilayotganim o'zim juda yaxshi bilaman. Garovniku oxirgacha yetkazamiz. Lekin erkak bo'lib ochiqrasiga gapir. Nega oyog'im borgan sari og'irlashib boryapti? Hech narsa qilmaydi. Vahima qilma. Men senga qaga o'qul. Bu vaqtinchalik, hammasi o'tib ketadi. Agar o'tib ketmasa, sen oyoqlaringni o'zim urib sindiraman. Menga oyim qo'ng'iroq qildilar. Yana darvoza taqillabdi. Bu safar ochmabdilar. Zudlik bilan chora ko'rishimiz kerak. Demak, aka. Seni taxmining to'g'ri chiqyapti. Sen nima qilasan, Kamolni? Ustoz, senga yordam berishim kerakligini aytgandilar. Rahmat, lekin menga yordam kerak emas. O'zim eplayman. Nima, men senga ortiqchalik qilyapmanmi? Tezroq mashinaga chiqinglar. Ikkinchi mashina qayerda? Ikkinchi mashina Bahaniki. Biz shu haqda o'ylayotgandik. Shuning uchun shoshilish kerak emas. Sen ularni o'zing bir nima qilarsan. Men kenayimni tashab, keyin podvalga boraman. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadi. Hali hayot oldinda. Umr bir lahzalik yo'l. Buni sezmay qoldimda. Tushkunlikka tushmadi. Hali hayot oldinda. Yon keldinla yoldirma. Yurak shaxtin sindirma. Umidingni so'ndirma. Hali hayot oldinda. Yonga dilni yoldirma, yurak shaxtin sildirma, umidingni so'ndirma, hali hayot oldinda.